Assalomu alaykum Doniyor Beguz kanalining obunachilari. 5 dona kashtan qo'ylarimiz keldi obunachilar mana. Beshalasi ham to'qli hali tish buzmagan jonivorlar. Mana obunachilar ko'ringlar. Mana bu ikkalasi bitta qo'ydi bolasi mana. Fatima Zuhra. Nargilar yakka-yakkada mana shu bittasi Fatima Zuhra obunachilar mana. Toza kashtanlaridan mana. Ko'ringlar. Yeb ichishlari nihoyatda yaxshi obunachilar mana. Mana obunachilar. Ko'ringlar jonivorlarni. Yemoq ichmoqlariga bir hafta garantiyasi bor obunachilar mana jonivorlarni ko'ringlar. Haqiqiy o'ta kelishgan qo'ylar mana. Toza kashtan to'g'li qo'ylar, tushib buzmagan obunachilar mana. Jonivorlar. Bular narxiga kelsak obunachilar 2 700 000 so'mdan bir joyga olgan obunachilarga jo'natamiz. Mana ko'ringlar qo'ylarni. Vodiy bo'ylab dastlabkasi tekin 2 700 000 so'mdan uylaringga yetib boradi obunachilar mana jonivorlar. Bitta ikkita olaman deganga, lekin narx qo'shilib qoldi. Mana uchalasini ko'rib turibsizlar, narxi o'zi boshqacha bo'ladi. Endi ikkita sal kichkinaroq qo'shilib qo'ygan, o'shaning uchun 2 700 000 so'mdan. Ammo ikkita, uchta, uchala kattasini olaman degan obunachilarimizga 2 700 dan qo'shib berishadi. Telefon qilaverasiz obunachilar. Jonivorlar yemoq ichmoqlari yaxshi. Toza kashdan qo'ylar mana. Qo'y qilib bolasini olib yuraman degan obunachilarimizga yaxshi qo'chqor qo'shib bolasini oladigan variantidan mana. Mana ikkalasi Fatima Zuhra deb berishdi mana. Obunachilar ko'ringlar jonivorlarni. Endi ham bir xil ikkalasini mana shu mana o'sh kellatga turgan shu ikkalasi bitta qo'y. Mana obunachilar ko'ringlar jonivorlarni. Mana shu ikkalasi bitta qo'y ekan, mana shu ikkalasi Fatima Zuhra ekan obunachilar. Egiz qo'y. Mana shu o'rtada ikkalasi egiz ekan obunachilar. Bitta qo'ydi bolasi. Toza kashtan obunachilar ko'ringlar mana. Fatima Zuhralar. Mana ikkalasi. Allah. Dumbasi ham tikka ayri dumbasidan obunachilar mana. Telefon qilib aloqa chiqib ko'rasizlar obunachilar. Manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i turibdi obunachilar mana shu qo'ylar mana. Video jo'nat xato kamchilik bo'lsa oldindan uzr. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, otangga rahmat deganda otasiga menga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.